hammaga salom do'stlar kayfiyat tv kanaliga xush kelibsiz bugun men blogerlar uchun nafaqat blogerlar uchun balkim boshqa odamlar uchun ham video darslik qilishga qaror qildim chunki bu video darsliklar o'zbek tilida umuman yo'q rus tilida to'g'ri hamma ham tushunavermaydi shuning uchun mana o'zbek tilida qanday qilib montaj qilsa bo'ladi qanday qilib photoshopda ishlasa bo'ladi shu narsalarni qisqacha qilib asosiy joylarini o'rgatishga harakat qilaman и keyin bu programmalarni qayerdan skachat qilsa bo'ladi deb savol ber savol tug'ilishi mumkin и shu savollarga ham javob beraman balkim men o'zimni disk yandeks diskkami qaysidir joyga yuklab ssilkasini beraman mana shu holatda bo'ladida bunga kirasiz скачat xuddi shu arxivni ссылkasini beraman kirib bunga kirganingizdan keyin mana ikkita fayl turadi bu yerda vegas pro oldin aytib o'taman vegas pro bu montaj uchun professional programma bo'lib juda ko'pchilik tomonidan ishlatiladi to'g'ri professionallarda premer pro bunga o'xshagan programma ishlatiladi ko'proq vegas pro esa ko'pchilik uchun oson tushunarli i keyin sal unaqa kuchli bo'lmagan kompyuterlarda ham ishlatsa bo'ladi так nima qilamiz bu ushbu arxivni men internetga qo'yaman qo'yganingizdan qo'ygandan keyin buni skachаt qilib olasiz скачаt qilib olasizda и keyin bosasiz buni ochganingizdan keyin ikkita fayl turadi keyin bunga bosasizda zapusk bu yerda kirsangiz ham bo'ladi unday qilib zapustit bosasiz rusский de bosganingizdan keyin o'zi распаковка qiladida shunday boshlaydi indamasdan далее далее qilib nima desa bo'ladi endi oddiy o'yin oddiy o'yinlarni ustanovka qilganda ustanovka qilib yuborveasiz buni ham hozir menda ustanovка qilingan shuning uchun ustanovka qilib yurmayman hech bu programmani o'zi adashmasam ming dollar atrofida turadi bilmadim sakkiz yuz dollarmikan shuning uchun bu kreak versiya nima desa bo'ladi взломанный versiyя qo'rqmanglar bunga hech nima demaydi hech nima sizlarni qonuniy qonuniy javobgarliklarga tortmaydi shuning uchun o'zinglar uchun ishlataverasizlar так скачать qilib bo'lganingizdan keyin рабочий stolda manaqa ikonka paydo bo'ladida vegas pro пятнадцать degan так nima qilamiz vegas pro пятнадцать ni ochamiz ochganimizda bizni shunaqa menyu kutib oladi bu bu joy biz kutib olgan joy ko'rsatayotgan joy timeline bo'ladi timelineni hozir timeline deyiladi time de keyin hozir birorta video qo'yamiz video qo'yishlik uchun masalan bu yerda videoyim turibdi bosaman mыshkani chap tarafi bilan ushlab vegs proga bunday qilib tashlayman keyin bu yerda ingliz inglizchalar so'rayapti do you want to to set your project with settings to match the me this media uh, ya'ni uh, bu yerda yesni bosadigan bo'lsangiz uh, videoni nastroykasi uh, uh, qo'yayotgan videoingizni nastroykasi shunaqa bo'ladiki uh, eski video ya'ni qo'yayotgan videoingizni наstroykasi masalan hd video bo'lsa hdligicha qoladi men masalan yesni bosaman yesni bosgandan keyin yes mən, mana bu video full hdligi uchun mana hd emas balki full hd shuning uchun bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming sakson bo'lib videoni nimasi formati shu videonikiga almashdi так nima bu bu birinchi joy video daroжка ya'ni video qator ikkinchi qator esa audio дорожка audio potok ya'ni audio qator deyiladi audio дорожка deyiladi masalan birori vaqtlarga asosiy vaqt asosiy problemalarni ko'rib chiqamiz nima qilish mumkin bu yerda videoni lюboy joyidan masalan mana bu yerni kesib olmoqchi bo'lsangiz i keyin qo'lingizdagi mishkani tumaloq kurso tumalog'ini aylantirishingiz bilan u kattayib kichrayadi bu tiymeliynedagi bu video masalan bu yoqqa tutasiz bu yoqqa borsangiz kattayadi kichrayadi и keyin masalan videoфрукты в них shu yerda kesib olmoqchisiz masalan kesib olishlik uchun inglizchadagi esni bosasiz yo bo'lmasam bunday qilib turib katta oy bunday qilib turib bu yerda yo'q shuning uchun bunday qilib pustoy joyga qilib turib belgilaysiz qandaydir intervalni qaytdan nima desa bo'ladi masalan shu yergacha kesib omoqchisiz kesib uborishlik uchun bunday qilasizda kat degani masalan shuni belgiladigiz belgilaganingizdan keyin mishkani o'ng tarafini bosasiz bu yerda deлит degani udalit ya'ni o'chirib yuborishlik bu yerda kopiya qilishlik bor keyin kesib olishlik ya'ni kesida kesda luboy joyga o'tib turib masalan oxiriga o'tib turib bosasizda pest ya'ni ставить e, shu yerga qo'ysangiz control v ya'ni control bilan kotr v ni bossangiz o'sha kesib olgan joyingiz shu yerga tushadi i agar masalan orqaga qaytarmoqchi bo'lsangiz qiyin masalan noto'g'ri joyni kesib qo'yib qo'ydingiz yoqmadi sizga contrl katerl ze ya'ni z ni bossangiz bitta bittadan orqaga qaytaveradi masalan hozir bitta bir qadam orqaga qaytdik yana bir qadam shunaqa agar masalan shu всем привет shu yerdan boshlab kesib uomoqchisiz kesib shunchaki kesib qo'yishlik uchun masalan shu yerga manabu kursorni qo'yasizda s knopkasini bossangiz bu alohida bo'lib ajraladi так keyin nima qilsa bo'ladi и keyin звукni ovozini balandlatib paslatsa bo'ladi mana ushbu mana shu yerdagi ползунок bor manaqa paslatib balandlatadigan masalan bunday qilib nolga qo'ysangiz ovoz umuman yo'q bo'ladi agar mana bunday qilib qo'yadigan bo'lsangiz o'rtacha pastlaydi всем привет а вы знаи shu bilan ovozni video av, videoni ovozini pastlatib baalatishingiz mumkin e, i keyin прозрачность video deb qo'yadi masalan ko'rinishligi videoni masalan а вы знали ч agarda audioni audio qatordagi masalan bu audio kerak emas shuning uchun eshitilmasligi uchun eshitilmasligini xohlasangiz bu yerdagi mud degan knopka bor mudni bosib qo'yasiz umuman eshitilmaydi и keyin bu bilan mana buок bilan videoni прозрачность ya'ni ko'rinish darajasini ko'tarib paslatishingiz mumkin masalan nolga tushirib qo'ysa yo'q bo'lib ketadi и e, shunaqa masalan nimail yana nima qilsak bo'ladi аудио дорожка qo'ygandan keyin masalan musiqa bor shunaqa shuni qo'yasizda bosib turib tashlaysiz bu yerga tashlaganingizdan keyin bu слишкомbuni mud qilib turasiz mud qilib tursangiz masalan qaysidir joyda balandlab ketadi masalan mana sh masalan buni bunday qilib pastayadigan bo'lsangiz hamma joyi pastlab ketadi to'g'rimi to'g'ri и keyin bu yaxshi emas masalan ham biror joyda baland biror joyda past bo'lishini xohlaydigan bo'lsangiz bosasizda bu mana shu joyga o'tasiz kursorni shu yerga qaratib turib mishkani o'ng tarafini bosasiz bosganingizdan keyin bu yerda insert remove em, e, envelope degan joyi chiqadi shuni shunga e, o'tganingizdan keyin volume ya'ni lam shu e, joyga bosadigan bo'lsangiz manaqa narsa hosil bo'ladida e, ya'ni bu audioni ovozni e, baland pastligini to'g'irlaydigan programma endi shuning uchun bu yerga kelamiz mana masalan shu yerda ovozni pasaytirish kerak pasaytirishlik uchun bu yerga bitta tochka qo'yamizda bitta yana bir dona tochka qo'yganimizdan keyin bu yerda hosil bo'lgan narsa shuni bunday qilib tushirishimiz mumkin ushlab turib mishkani chap tarafidan ushlab turib Aa, bu tochkani qo'yish uchun ikki marta knopkani bossangiz bo'ldi chap mishkani chap e, tarafidagi knopkani ikki marta bosasiz keyin tushirganimizdan keyin asta sekinlik bilan yani, mana ovozi pastaydi masalan hozir ko'ramiz yana yam pasaytirsangiz bo'ladi bunday qilib masalan manaqa joyga kelganda video balandlashishi kerak siz balandlashish holatiniz uning uchun ham ikkita tochka qo'yasizda buni ko'tarishni boshlaysiz o'rniga qaytarib qo'yasiz sekin bunday qilib shunda hozir shunaqa narsalar kuzatiladi shu bilan videoni ovozini siz bardlatib ya'ni muzikani ovozini baldlatib pastlatib xohlagan joyingizda shunaqa qilishingiz mumkin и keyin masalan buni qilib bo'ldigiz montajda masalan keyin переход ya'ni videodan videoga o'tish nimalari so'rashingiz mumkin masalan bu yerni kesib olamizda videodan videoga o'tish kerak yo bu kerak emas ofix bu pl yerda plaginlar men установка qilganman shuning uchun sizda mana bu vegas degan narsa bo'ladi и keyin sizda mana vegas proda bu yerda har xil narsalar bor masalan video effektlar bor bu yerda i keyin nima desa bo'ladi o'tkazadigan переxodlar i keyin mediani media generatorlari ya'ni tekstlar bir narsalarni qilsangiz bo'ladi video переход qilishlik uchun masalan videodan videoga o'tadigan narsani masalan manaqa chiroyli переход bor shuni qilishlik uchun olasizda shu yerga qo'yasiz u yerda nastroykalari bor tegmasdan qilib qo'ysangiz ham bo'laveradi agar xohlasangiz настроiть qilasiz mana переходni bunday qilib uzunligini настроить qilsangiz bo'ladi ya'ni mana bunday qilib kichraytirsangiz tez bo'lib ketadi agarda bunday kattaytiradigan bo'lsangiz uzun bo'ladi shunaqa переход bor и e keyin har xil narsalar bor masalan hozir bir minut mana shunaqa переход lar bor voy qo'yasizda mana shu burchakka ikkita videoni orasiga qo'yganingizdan keyinbilmadim bu sal boshqacharoq effekt ekan bunday qilib o'zgartirsa ham bo'ladi buni qisqasi shunday qilib o'zgartirsa bo'ladi har xil effektlar bor mana transi, uh, transitions degan joyda uh, har xil effektlar bo'ladi uh, shuning uchun hmm, bu yerda sizda mana bu funktlar bo'lmaydi chunki bu boshqa programmani narsalari shuning uchun vegas degan joyda bo'ladi mana sizda shu narsalardi hammasi bo'ladi masalan page roll portals shunga o'xshagan narsalar bo'ladi sizlarga yetadi shu narsa chunki bemalol montaj qilishinglar mumkin переход endi bu i keyin yana nima desa bo'ladi yana keyin video videoжк qo'ymoqchi bo'lsangiz masalan bosasiz bu tarafga o'tib turib mishкаni o'ng tarafini bosganingizdan keyin insert video track audio track ya'ni shular video qilsangiz video qator qo'shiladi yana audio qilsangiz audio qator qo'shiladi audio qatorni pastga olib tushib qo'yasiz bunday qilib мишкаda ushlab turib удобный bo'ladi audio qatorni pastga olib tushib qo'yganingizdan keyin oy bir minut eski joyga qatamiz mana hozir menda nosozlik yuz berdi video video qator bu bosib turib ikki marta video qatorni bosib yuboribman shuning uchun uzr so'rayman insert audio track audio trackni bosganingizdan keyin bu yerda audio track ya'ni audio qator hosil bo'ladi bu yerga musiqa yana bo'lmasam o'zingizni ovozingizni qo'shishingiz mumkin o'zizni ovozingizni yozishligiz uchun masalan kompyuterda mikrofoningiz bor mikrofoningiz bo'lgandan keyin ovoz yozmoqchisiz masalan bu joyga

shu kurso qo'yib turib s knopkasini bossangiz bo'ladi qaysiga o'xshab kesib qo'yadi kesib qo'ygandan keyin mana shu joyi kerak emas bizga shuning uchun o'chirib boramiz ya'ni делить knopkasini bosamiz yoki bo'lmasa bu yerda делить degan narsa bor shuni bosamiz и keyin buni bunday qilib to'g'rilashligimiz mumkin masalan endi ko'ring nima hosil bo'lganini ko'ramiz всем привет shunaqa ma'no shunaqa uh, video hosil bo'ladi shu usul bilan siz videolarni озvуcка qilsangiz bo'ladi lekin uning uchun yaxshigina bir mikrofon kerak bo'ladi meni mikrofonim uh, qimmat mikrofonlar uchun arzon emas uh, studiyniy mikrofon shuning uchun men yozsam bo'laveradi lekin arzon mikrofonlarda shum ya'ni shum uh, hosil bo'ladi shunaqa yoqimsiz um, fonoviy uh, shumlar hosil bo'lgandan keyin yaxshi ish bo'lmaydi nima qilsak bo'ladi yana e, masalan bu pastdagi qatorga masalan buni o'chirib yubormoqchisiz kerak emas bomb qatorni o'chirib yubormoqchi bo'lsangiz delet trakni bosasiz o'chib ketadi i keyin masalan siz e, qandaydir e, tekst qo'ymoqchisiz masalan hammaga salom degan tekst qo'ymoqchi e, bo'lsangiz bu yerda media genera media generators qatoriga o'tasizda vegas joyida bor i keyin bu yerda titles degan nima bor vegasga joyida qarasangiz mana titles and text degan joyi bor yoki bo'lmasam hozir bir minut legacy degan joy bor mana shu текст по умолчанию bosasizda ushlab turib video qatorga tashlaysiz i keyin mana unaqa okno chiqadi aknoda masalan o'zgartirishingiz mumkin kayfiyat tv yozasizda keyin buni belgilab выделиt qilib turib hammasini belgilab turib shatakka olib deydimi keyin shriftni tanlashingiz mumkin masalan men mol degan shriftni hozir <gazır> bir minut qayerda qolib ketgin yo bo'lmasam choko mana manas shiftni yozaman ko'proq bu yerda joylashuvi joylashuvini to'g'rilaysiz qayta joylashishini и keyin bu yerda настройкаsini ko'rsa bo'ladi ko'rgandan keyin ya'ni rangiga bu yerda mana bunday qilib обводка qilsangiz bo'ladi ya'ni bir chekkalarini bunday qilib bo'yab qo'ysangiz bu yerda bunday qilib qalinligini настройка qilsangiz bo'ladi и keyin bu yerda mana shu shado bilan sixoya hosil qilsangiz bo'ladi и keyin ну kayfiyatingizga qarab qanaqa bo'lsa qanday yoqsa shunday qilaverasiz keyin bu yerda rangini o'zgartirsa bo'ladi endi bu yerda oppoq turibdi bunday qilib rangini o'zgartirsangiz bo'ladi endi oson oq rangli bo'lish bo'lganligi uchun bosamiz keyin chiqib ketamiz mana bu video слишком kattalik qilib ketdi to'g'rimi kichraytirish uchun bur chekkasidan ushlaymizda mishкi chap tarafi bilan kichraytiramiz masalan всем привет degan joyiga tayyor bo'ladi всем привет shunaqa yo bo'lmasam bunday kichraytiramiz to'g'irlaymiz mana всем привет degan joy osha yerda boshlanyapti oy ushlaysizda kichraytirasiz всем привет masalan всем привет всем привет дegan joyga masalan 'shu yerga hammaga salom degan yozuvni qo'yishingiz mumkin yoki bo'lmasam har xil и keyin buni kat bu tekstni ushlab olishingiz uchun masalan qo'yasizda tekstni bu yerda ikki marta bossangiz adashmasam mana настройkasiga kirganingizdan keyin bu knopkani bossangiz tekstni nastroykasiga kirasiz keyin bu yerdan nastroyka qila olasiz masalan joylashuvini bunday qilib tepaga pastka qilib to'g'rilasangiz bo'ladi Hmm, keyin дальше video render masalan kichkina hozirchalik yetib turadi kerakli narsalarni o'rganib olasiz shu bilan qanaqa e, qilib render qilsa bo'ladi ya'ni videoni uh, oxirigacha video qilib chiqarsa bo'ladi mana shu qilgan narsani render qilishlik ya'ni uh, video qilishlik uchun render as ya'ni визуализировать uh, как rendering deb qo'yadi qisqasi shu tugmachani bosasiz bosganingizdan keyin uh, video for windows degan joyi bor uh, ya'ni uh, video for windows i keyin uh, bu yerda o'ziznikiga qaraysiz agarda masalan hd hd bo'lsa hd ni bosasiz agar full hd bo'ladigan bo'lsa full hd ni bosib настройка qilasiz masalan sizniki oddiy hd bo'lsin shu videoni bosasizda customize template ya'ni shu ushbu tugmachani bosganingizdan keyin chiqadi mana bu chiqqan narsani yigirma besh qilib qo'yasiz chunki sizni videoingiz chastota кадров yigirma besh bo'ladi ko'pincha shuning uchun bosib qo'yasiz keyin shu yerga bitta птичка ya'ni галочка qo'yib qo'yasiz в основном shu bilan tugaydi keyin bu yerga best degan knoпkаni qo'yib qo'yasiz mana project degan joyga keyin okay keyin bosasizda render knopkasini bosganingizdan keyin уже masalan noto'g'ri qilib turib 1 sekundlik joyni render qilib qo'ydi to'g'rimi bu yerda masalan ko'radigan bo'lsangiz bir sekundlik video chiqib qolishi mumkin bunaqa narsalarni oldini olishlik uchun shu um, ushbu joyga kirasizda ikki marta knopkani bosasiz bosganingizdan keyin hamma joyini uh, belgilaydi yana bosasizda ushbu ko'rasiz настройка ko'rib turib shu siz xohlaganday turganligini ko'rib okayni bosasiz keyin renderni bosganingizdan keyin uh, render qilishni boshlaydi uh, keyin shunaqa uh, qilib nima qilsangiz bo'ladi hozir men render qilib yurmayman shuning uchun shu bilan yakunlasak bo'ladi deb o'ylayman hammaga rahmat tomosha qilganinglar uchun keyingi darslarda ham biror bir narsa haqida chiqarishga harakat qilaman ya'ni qanday qilib animatsiya qilsa bo'ladi masalan ushbu tekstni tepadan pastga kelib yoki bo'lmasam boshlanayotganda osmondan tushib turib boshqa masalan meni eski videolarimda bor yo'q joydan kelib turib videoni burchagiga kichkina bo'lib kichrayib qoladi boradi shunaqa qilib animatsiya qilsa bo'ladi i e, keyin video effektlar haqida gapirib o'taman keyingi darsda xudo xohlasa shu bilan dasturimni yakunlasam bo'ladi deb o'ylayman hammaga xayr sog' bo'linglar